Assalomu alaykum, fasaddagi obunachilari. Mana biz тяга chiqazadigan joyimizdamiz, seximizdamiz. Bu yerda, hop, chiqazadigan narsalarimiz Toshkent fason, Farg'ona fason, Namangan fason, har xil fasonlarimiz bor. Undan tashqari manaqa termopanellarimiz bor. Bu panellar issiq, sovuq, hamma narsani ushlaydi hamda mustahkam bo'ladi bu narsalar. Bularga keladigan bo'lsa, bular ham mustahkam bo'ladi. Kelsanglar, xudo xohlasa, hammasini chiroyli tushuntirib anaqa qilamiz. Ketdi, bo'ldi, sekaydi. To'xtab turing, mana bu gapimni o'ylab oladi. Mana bu Toshkent fason deb bekorga aytmaymiz, chunki buni faqat toshkentliklar, faqat ham toshkentliklar emas, namanganliklar ham oladi, ko'proq toshkentliklar oladi. Kameraga qarab gapirasiz. Keyin buni Namangan fason deb aytamiz. Nimaga? Buni Namanganda shaharli odamlar oladi buni. Shahardan kelib oladi. Misol uchun, holatlari shahar aholisiga to'g'ri keladigan narsalar bular. Тяга lar. Тяга lar. Anuchi. Mana bu ham endi buni фаска ligi, buni to'rtburchak bu. Bu to'rtburchak, bu yumaloq yoni фаска si. Mana bu esa Namangan rayonlar oladigan, misol uchun, Kosonsoy, Chortoq, ana shunaqa joylar oladigan narsa bu. O'shalar aholisiga to'g'ri keladigan, o'z joyiga to'g'ri keladigan fasonlar bular. Bular esa Farg'onaniki. Bular Farg'ona дом larga qurganmiz, aholisiga berganmiz, har xil. Vohasi ham, rayoni ham, anaqa shahar ham oladigan fason bu. Mana bu ramka deymiz, buni ramka deb atamiz. Bu juda chiroyli, go'zal chiqadigan holatdalar. Bu faqat to'rt ramka bo'ladi bu. Yoni ham, tepasi ham, pasti ham bir xil ramka aylanadi. Mana bu esa arka hisoblanadi. Arka. Necha gradus desani, o'zimiz joyini atsani bo'lib chiqarib beraveramiz. O'yinchoq xohlasak, xohlaganligi o'yinchoq qo'yib beradi tepasiga. Xohlaganligi qo'ymasa ham bo'ladi. Yuringlar, ham to'xtab turing. Sizlarga hamda yana bitta mahsulotimiz bor, termoterapevt. Bu termoterapevt hisoblanadi. Orqasi po'kak, oldi beton bo'ladi. Buni hozir juda juda ko'p odamlar uyga qo'yibdi. Zo'r bo'ladi bu. Kelsanglar, xudo xohlasa, chiroyli narxda. Buni ikki xil fasoni bor. Bunaqa tekis fasoni hamda bunaqa fasonlarimiz bor. Kelib xotirjam xarid qilishinglar mumkin. Bo'ldi, tugatib. Nima deyapti, to'xtab turing.